Assalomu alaykum aziz o'quvchilar, gruppamizga xush kelibsiz. Siz bilan Shahzod Jumayev. Odatdagidek bugun kanalimizda o'tadigan mavzuyimizda enough mavzusini o'tamiz. Mana shu enough degan so'zimiz. Endi yozilishini qarang, e'tibor beringda. N O U G H yozilgan, lekin bizda talaffuzda enough deyamiz. Enough. Talaffuzni qarang. Enough. Enough deya tarjima qilganmiz. Qarang. Enough. Enough. Endi tez talaffuz qilsangiz ham bo'laveradi, okay? Shuni o'rganayapmiz. Enough degan so'zimizdan. Xo'p, okay. Qarang. Uzr kechirasiz. Xo'p, enough so'zimizni, mana shu so'zimizni o'zbek tiliga tarjimasi chiqilgan. Qarang. Birinchisi yetarli degan ekan, ikkinchisi yetarlicha degan ekan. Endi bu menimcha yetarlicha bu shevada shunaqa bo'ladi. Menimcha boshqa shevalar, masalan, Qashqadaryoda biz shunday deymiz. Endi boshqa shevalarda bilmadim. Agar bu badiiy uslub bo'lsa ham balkim bilmadim. Bizga o'rganishimiz kerak, shuning uchun aytib ketaman, okay? Qarang, ikki xil tarjima, yetarli va yetarlicha. Endi ikki xil tarjimasini ko'rdik. Okay, endi formulasini bitta ko'raylik-da, okay? Qarang, bunday deyapti. Enough plus noun ishladilar. Enough plus noun. Noun degani biror bir narsa. Ingliz tilida biror bir narsani, misol uchun bizga something deydi, qarang, something. Something. Something degani bu biror bir narsa, farqi yo'q nima bo'lishini. Biror bir narsa. Demak, enough plus nima? Something ishladilar ekan. Demak, enough plus something. Okay. Kings, ammo yana bitta boshqa formulasi ham bor. Uni ko'ramiz, qarang nima deyapti. Aytayaptiki, adjective plus enough ishladiladi, deyapti. Demak, nima tushunish mumkin? Ikki xil uslubi bor ekan. Hozircha ikki xil. Ikki xil uslub bor. Adjective degan tushuntirib o'taman. Sifat degani, sifat qanday so'roqqa javob beruvchi so'zlar. So'zlar hisoblanadi. Misol uchun qanday yaxshi, qanday yomon, qanday yangi. Demak, qanday degan so'rog'imga javob berdi. Berilgan so'zlarimizdan hammasi sifat hisoblanadi. Misol uchun yaxshi, yomon, yangi, to'g'ri, shu so'zlarimiz sifat degan. Okay. Mana shu yerga sifat qo'yamiz. Undan keyin bitta plus enough so'zini ishlatamiz. Shunda qarang, bu bitta formula, mana bu bitta formula, bunisi bitta formula. Demak, biz xulosa qilishimiz kerak. Enough so'zimizni ikkita formulada ishlatishimiz mumkin ekan. O'zbek tiliga tarjimasi yetarli yoki yetarlicha deya tarjima qilishimiz mumkin ekan. Okay, endi bir ikkita mana shu formulamizga va bu formulamizga mana gaplar yozib olganman, misollar yozib olganman. O'qiymiz, keyin tarjima qilamiz. Qarang. Xo'p, mana bu yerdan boshlaymiz. Qarang, enough plus noun. Okay, mana shu formulamizga endi example. Mana bu yerdan boshlaymiz. Birinchi example, qarang. Enough money. O'zbek tiliga tarjimasi yetarlicha pul degan. Yetarlicha pul. Misol uchun, yetarlicha pul olib oldingizmi deymiz o'zbek tilida, to'g'rimi? Yetarlicha pul deb aytamiz, to'g'rimi? Misol uchun, mashina sotib olmoqchisiz, mashina misol uchun 80 million, 100 million deylik, misol uchun-da bu taxminan. 80 million bo'lsa, biz aytamiz, yetarlicha pul oldingizmi desam, ha, yetarlicha oldim deysiz. To'g'rimi? O'sha paytda ishlatiladi. Okay. Endi bu o'zbek tiliga ta'rif berdim. Okay, qarang. Kings, enough time. Enough time degani yetarlicha vaqt degani. Okay, enough people. Yetarlicha odamlar degani. Yetarlicha kishi. Misol uchun, qarang, futbol o'ynayapmiz, 11 kishi. 11 kishi bo'lish kerak bir jamoada, to'g'rimi? Demak, biz agar 10 kishi bo'lsa, yetarlicha bo'lmay qoladi. Shu paytda ishlatamiz. Xo'p, endi sizga savol bo'lishi mumkin. Enough ki money, beqa time, beqa people qo'ydik, to'g'rimi? Nega? Chunki biz qoida aytgandik, mana bu yerda formula aytgandik. Enough plus nima? Something ishlatiladi. Something degani biror bir narsa degani. Ya'ni money, pul, nima so'roqqa javob berdi? Nima desa pul deysiz, to'g'rimi? Nima so'roqqa javob berdi, demak bu ot so'z turkumi hisoblanadi. O'zbek tilida. Ingliz tilida ham xuddi shunday, demak ot so'z turkumi bo'lgani uchun biz ot qo'yishimiz kerak o'zi enough'dan keyin. Xuddi shunday bo'lib qo'ydik. Okay. Yaxshi. Time ham xuddi shunday. Ot so'z turkumiga kirganligi uchun qo'ydik. Demak, siz money, time, people o'rniga boshqa so'zlarni, sizga kerakli bo'lgan so'zlarni o'zingiz qo'yishingiz mumkin ekan. Munsa o'tamiz, qarang, ikkinchi formulamizga adjective plus enough. Mana shuni qarang. Bunga misol uchun tall enough. Endi yetarlicha bo'yi uzun degan, bo'yiga nisbatan tall degani uzun degani. Okay? Yetarlicha uzun degani ekan. Keyingisi good enough degani yetarlicha yaxshi degan. Endi old enough degani yetarlicha keksa degan. Endi yoshga nisbatan keksa insonlarni
nazar tutgan payt keksa inson qari inson degan paytda old enough deyiladi. Qarang, endi biz formulamizdan chiqib ketmadik. Birinchi sifat so'z turkumi keldi. Undan keyin enough so'zimiz keldi. Qarang, oxirida enough deb yozib qo'ydim 3 marta. Nimaga? Chunki faqat enough so'zini ishlatamiz, boshqa so'zi yo'q. Keyin adjective deb qo'yganimga, adjective bu sifat degani, qanday qanaqa so'rovga javob bo'ladi, aytib o'tganim kabi yuqorida va tall, good, old degan so'zlarimizning o'rniga sizga kerakli, sizga qanday so'z kerak bo'lsa, olib kelib qo'yishingiz mumkin. Ya'ni faqat qo'yadigan so'zingizning turkumi adjective bo'lsa bo'ldi, okay? Bo'ldi. Mana shular misol bo'la oladi. Yozib oldik. Yaxshi. Endi birikta example ko'ramiz. Gaplarda qo'llaylikchi qani qanday bo'lar ekan? Okay? Bu prosta gap bas, example. Pastiksa endi gaplarda qo'llaymiz. Qarang. Birinchi gapimiz misol uchun she hasn't got enough money dedim. Aytdimki, unda yetarlicha pul yo'q dedim. Endi have got degani, ya'ni has got degani bor degani, to'g'rimi? Endi men not qilib oldimda, inkor shakli yo'q qilib oldim. Endi bizani maqsadimiz e'tibor beradigan joyimizga qarang. Mana bu yerdan mana bu yergacha. Endi enough money degan strukturani qayerdan olib keldi, shahzod desangiz, xavotir olmang, mana bu yerda biz enough money degan strukturani o'zi biz allaqachon o'rganib bo'lgandik. Shu strukturani shuna oldimda, shuna pastga olib kelib qo'ydim. Tushunarli ha? Lekin agar sizga savol bo'lsa, have got, has got mana bular nima u o'tmaganmiz-ku va hokazo desangiz, albatta o'tganmiz, siz kursimizda borib ko'ring. Misol uchun birinchi darsdan kelayotgan bo'lsangiz, bemalol misol uchun men 15-mi, 20-mi, 30-mi darslarga o'tganman. Tochna bilmayman nechinchi dars, lekin aniq has got'ni o'tganmiz. Okay, davom etamiz. Davom etamiz. Keyin men enough money nimaga men buni belgiladim? Sababi biz topikimiz, mavzuyimiz, qarang, enough money biz allaqachon o'rganib ketdik. Mana shunga asoslangan. Misol uchun enough so'zi mana ekan, enough so'zi money so'zimiz, mana money so'zi. Tushunarliya? Tushunarliya? Money enough money bo'ldi mana shu narsa. Keyingi gapimizda he isn't tall enough dedim. Aytdimki, u yetarlicha uzun emas dedim. Misol uchun tasavvur qiling, shkafda misol uchun nima deydi? Bo'yim baland bo'lish kerakda bir nimani olish uchun. Bo'yim yetmayotgan bo'lsa, menga aytishadi. Shahzod, sizni bo'yingiz yetarlicha emas ekan. Mana shu paytda ishlatilayotgan gap. Tushunarli? Biz e'tibor beradigan joyimiz mana bu yer. Mana bu yer. Qarang, tall enough degan strukturamiz mana bu yerda allaqachon biz o'rganib bo'ldik. Tushunarli? Keyingi gapimizga, keyingi 3-chi gapimizga o'tishdan oldin yana bitta narsani eslatib o'tishim kerak. Qarang, hozir ruxsatingiz bilan men doskani o'chirib olaman, menga joy kerak bo'ladi. Xo'p, okay, kelishdingmi? Xo'p, qarang. Hozir o'chiramiz. Ha, agar yana bitta narsani ta'kidlab o'tay do'stlar, agar mavzularni tushunmayapman, Shahzod, nima maslahat berasiz desangiz, sizga maslahatim video darsingizni qayta-qayta ko'rishni maslahat beraman, okay? Qayta-qayta ko'ring, siz hech narsa yutqizmaysiz. Shuni ko'proq ma'lumot ga ega bo'lasiz. Okay, qarang. Aytdim boshda videoni boshida enough so'zini dedim. Ikkita uslubi bor dedim, ya'ni ikkita formulasi. O'zi umuman olganda formulasi ko'p, faqat ikkitasini eslatib o'tdim xolos. Endi 3-chi formula shunday bo'libdiki, inglizlar aytibdiki, enough so'zi misol uchun qara, men yozaman. Qara, enough so'zi deyapti. Mana bu ot qo'ydik-ku, mana shu otimiz mana bu yerda kelmaydi deyapti. Ya'ni enough so'zini o'zi ham mustaqil so'z bo'lib kela olar ekan. Demak, ot kelmagan holat ham bor ekan. Otsiz, ya'ni ot ishlatilmagan, ot kelmaydigan holatda enough'ni ishlatadigan holatimiz bor ekan. Demak, bu boshqa formulaga kirib ketadi. Endi shuning uchun hozir eslatib o'taman. Qoida qilib yozib qo'ying, xohlasangiz. Qoida qilib yozib olganingiz yaxshi, okay? Xo'p, o'shunga mana shu misol uchun noun kelmadi, to'g'rimi? Misol noun yozamiz va nounni o'chirib qo'yaman qarang. Nima o'chirdim? Chunki enoughdan keyin kelmaydigan holati ham bor ekan. Demak, qarang, ot keladi va kelmaydi. Xohlasa sizga kerak bo'lsa ishlating, kerak emas bo'lsa ishlatmang. Okay, tushunarli. Endi mana bu yerda 3-chi gapimiz, mana bu yerda mana shu gapimiz bitta example, bitta misol qilib qo'yaman. Mana shuni o'qiymiz, qarang. Misol:
I have got some money dedim. Manda bir qancha pul bor, but ammo not enough to buy a car dedim. Aytdimki, manda bir qancha pul bor, ammo mashina sotib olishga yetarli emas dedim. Yetarlicha emas. Mashina sotib olish uchun yetarlicha emas. Manda pul bor, misol uchun 80 million deylik mashinani, bizda demak manda pul bor, lekin mashinani sotib olishga yetmaydi. Tushunarli? Mana shu vaziyatni ingliz tilida qarang, mana bu strukturadan foydalandik. Ya'ni enough so'zini qo'ydik va ot so'z turkumi kelmadi enoughdan keyin. Xuddi mana bu yerga. Mana hozir ko'rsataman, qarang. Mana bu yerdan olasiz, mana shu yerdan, mana shu yergacha bo'lgan joyga e'tibor berishingiz kerak. Not enough dedik. Not enough dedik. Va undan keyin ot keldimi? Enough so'zidan keyin ot nima bo'ldi? Kelmadi. Birdan to buy kelin, to bilan buy bu mana shu yerdan hozir mana qarab chizib olamiz. Mana shu yergacha bo'lgan gapimiz u boshqa narsaga kirib ketib qoladi. Otga kirmaydi. Tushunami, ha? Otga kirmaydi. Mana shu narsalarni eslatib o'tmoqchi edim. Mana shu bitta formula, mana shu birinchi formula bo'lsa, bu 2 deyin, xohlang. Okay? Bunday qilamiz. Buni 3 deylik, chunki hozir mana 3 qilamiz. Okay, qarang. Buni 4-chi ikkinchi formula, uzr, 4-chi qarang. Charchadim shekilli, ha? Okay. Qarang. Bo'ldi, ko'rdik. Enough, yetarli va yetarlicha. Okay? 3ta formulasi bor ekan. 3ta formula, 3ta example qildik. Mana 1, 2, 3. Tushunarli, ha? Keyin misollar bilan yozib oldik. Okay? Xo'p, mana shu narsa ichida hozir birinchi kadrda o'tib beradigan mavzucham. Mavzu endi ikkinchi kadrda enough haqida yana ko'proq ma'lumot berib o'tamiz. Okay? Endi qani okay. Ikkinchi kadrga xush kelibsiz. Ikkinchi kadrda bir nechta formulalarni o'rganamiz. Qarang, birinchi mana qora bilan yozib qo'yganlarim hammasi bular formulalar. Ya'ni qanday ishlatish kerakligi haqida, ya'ni enough so'zimizni, mana shu enough so'zimizni qanday ishlatish kerakligi haqida aytib o'tilgan qorada, qora bilan yozilganlar. Ko'k bilan yozganlarimga example'lar yozganman, ya'ni misollar yozganman. Qani mana shu formulaga qanday example tushsa bo'ladi? Shularni bitta-bitta o'rganib chiqamiz, okay? Unda boshladik. Birinchisi mana enough for somebody or something degan formula. Tushunarli, ha? O'zbek tiliga endi tarjimasi qarang bunday bo'ladi. Xo'p, o'zbek tiliga biror kishi yoki biror narsa uchun yetarli degan. Yetarli degan. Okay, hozir ko'ramiz, qarang. Ya'ni enough for somebody yoki qarang slash degani mana bu slash degani yo'q. Tayoqcha o'sha slash yoki deganda, demak qarang, somebody yoki somethingni bittasini ishlatishingiz mumkin. Tushunarli, ha? Mana somebody degani biror bir kishi degani, something esa biror bir narsa degani. Demak siz biror bir narsani yoki biror bir kishini mana shu yerga qo'yishingiz mumkin ekan, faqat bittasini. Ikkalasini emas. Tushunarli, ha? Ikkalasini emas, faqat bittasini qo'yasiz. Bu formula, ya'ni enough for somebody yoki something qo'yishingiz kerak. Bu formulacha mana shu formula bitta example yozganman. Qarang mana. Mana bu yerda o'qiymiz, qarang. Nima deyapman? I haven't got enough money for a new car dedim. Aytdimki, yangi mashina uchun yetarlicha pul manda yo'q dedim. Manda yo'q dedim. Yangi mashina uchun manda yangi pul uzr qarang. Yangi mashina uchun manda yetarlicha pul yo'q dedim. Pul yo'q dedim. Demak, qarang, biror bir narsa uchun yetarlicha nimadir bor bo'lmoq yoki nimadir yetarli bo'lmaslik, okay? Yetarlicha bo'lmaslik. Tushunarli, ha? Tushuntira oldim degan umiddaman. Xo'p, davom etamiz, qarang. Keyingisi ikkinchi formulamiz, qarang. Enough to do something degan formula. Tushunarli? Something nimadi? Biror bir narsa. Yaxshi. Biror bir narsa degani. Biror bir narsa. Nima bo'lishidan qat'iy nazar. Qarang. Mana shu enough to do degan enough to do something degan formulamizga endi mana bitta example yozganman. Bitta misol mana bu yerdan o'qiymiz. Qarang. I haven't got enough money to help you dedim. Aytdimki, bunday dedim. Sizga yordam beradigan darajada yetadigan yo'q. Boshqa tarafga qarang. Mana dedim, mana sizga yordam beradigan
berishga yetarlicha pul yo'q dedim. Manda boshqadan tarjima qilamiz, qarang. Manda sizga yordam beradigan darajada yetarlicha pul yo'q dedim. Tushunarli, ya? Bir kishi mendan pul so'rab keldi. Shahzod, menga mana shu, misol uchun 1 million so'm kerak dedi. Men aytaman, manda sizga yordam beradigan darajada yetarlicha pul yo'q deyman. Tushunarli, ya? Tushunarli. Ana shu vaziyatda aytgan gapimni ingliz tilida mana shunday deyapman, qarang. I haven't got enough money to help you deyapman. Tushunarli, ya? Okay. Endi sizga hozir yana bir keyin tushuntiraman, okay? Keyin tushuntiraman. Keyingiz anonga o'taylik-da, mana bu 3-chi formula, qarang. 3-chi formulaga keldik. Enough ishlatish formulasi. Qarang. Enough for somebody yoki something to do something degan formula. Uzun, ha? Endi gap qolibida bu, okay? Qarang. Mana bu yerda SMB, SMS, TH qilib qo'ydim. Nima, ya? Endi mana bu gapimizni mana shu yerdan, mana shu yergacha bo'lgan narsa uzun-da, uzun. Men endi qisqa qilib yozib ketdim. Tushunarli, ha? Bu somebody degani biror bir kishi degani yoki biror bir narsa degani. Shu narsani shu kitob kelib qo'yasiz mana shu yerga. Tushunarli, ha? Okay, endi bu mana shu qora bilan yozganimiz hammasi bir dona formula. Jami bo'lib 3 ta formula. Okay. Endi mana shu 3-chi formulaga bitta misol ko'ramiz. Qarang. Ne dedim? There aren't enough chairs for everybody to sit down dedim. Aytdimki, xo'p, aytdimki nima dedim? U yerda, xo'p, u yerda har bir kishi uchun yetarlicha stol, har bir kishi o'tirishi uchun, yo'q, boshqatini qarang. Ne dedim? U yerda har bir kishi o'tirishi uchun yetarlicha stol dedim. Yo'q dedim. Tushunarli, ya? Ne deyapman? U yerda har bir kishi o'tirishi uchun yetarlicha stol yo'q dedim. Stol o'tiradigan bor-ku, stolmi, stulmi? Stul bo'lsa kerak. Okay. Stul bo'lsa kerak. Stul bo'lsa stulda. I don't know. Xullas chair-da. Chair o'zbekchasi nima deydi? Xo'p, o'zbekchasi nima bo'ladi chair? Xo'p, o'tiradiganda xullas. Shik, o'tirasiz-ku. O'shandaqa. Xo'p, endi nima bo'libdi? Bizani maqsad, qarang. Mana bu formulalarni qanday men bilib oldim, qanday qilib example qildim, qanday qilib misol tutdim. Mana shunga biroz e'tibor beraylik. Okay. Qarang. Bizani hozir endi men bilan men qizilcha e'tibor bermaysiz. Xo'p, o'chiramiz. Qarang mana. Xo'p, nima bo'ldi? Formuladan keladigan bo'lsak, bunday bo'libdi. Enough for somebody yoki something degan narsamizni gapimizga ano qilib ko'raman. Qarang. Misol uchun enough so'zi mana, ha? Demak, gapimizda ham mana bu yerda turibdi. Okay, nima qilaman? Endi men enough so'zini bunday olib kelamanda, bu yerga qo'yib olaman, ha? Okay. Xo'p, endi enough so'zdan keyin plus ot kelishi mumkin. Demak, mana bu yerda ot keldi. Demak, for so'zimizga e'tibor beramiz. Endi qarang, mana for so'zini olib kelsangiz, mana bu yerga keldi. Mana ke. Tushunarli, ha? Endi somebody yoki something ikkalasidan bittasini qo'yishim mumkin. Mana bu yerda a new car deyman. Demak, yangi mashina degan. Mashina biror bir narsaga kirib ketadi-ku, to'g'rimi? Biror bir narsa u. Bir narsani bir turi u, to'g'rimi? Demak, mana buni ishlatdimman. Buni ishlatmaman. Demak, tushunarli, ha? Qarang, something so'zimiz carga kirib ketadi. Demak, qarang, formulamizdan kelibman. Boshqa hech qanday yangilik qilmadim. Endi sizga mana bu formula, bu gap, to'g'rimi? Formulamizda men gapimni bunday chiziqcha qilib, strelka qilib chiqsam, ham formulamizni hamma narsani ishlatdimman. Tushunarli, ha? Mana shu. Keyin sizga savol bo'lishi mumkin. Shahzod, mana buni enough bilan money nima endi bo'lib qoldi deysiz mumkin. Ha, bu narsani biz tepada birinchi kadrda o'tib ketdik. Enough bilan money. Enough plus ot kelishini biz allaqachon birinchi kadrda o'rganib bo'ldik. Okay, ikkinchi anonga formula e'tibor beramiz. Enough to do something degan formula. Endi o'zbek tiliga tarjimasi bu formula agar bunday deganda, biror bir narsani yetarlicha qilish degani. Qilish degani biror narsa. Xo'p, bunday deyapti endi.
enough to do something deb bizga gapda strelka qilib chiqamiz qan. Mana enough, mana enough olamiz. Strelka mana aka qo'ydim. Endi to ni qarang. Mana bu to'miz a. Mana bu to'miz a mana aka. Mana aka. Xo'p, endi do ga e'tibor bersangiz, bu man do qilib ketganim sababi verb 1 degani, verb 1 degani, tushunarli a? Verb 1 degani. Demak, do'miz a, do nimni olib kelamanda, mana bu yerga help ga qo'yaman. Demak, do degani verb 1 degani, verb 1 degani infinitive degani. Jadvalimizdagi fe'llarni bilasiz. Jadval birinchi jadval, jadval birinchi ustundagi so'zlar hammasi verb 1 ga kirib ketadi. O'sha so'zlarni xohlaganingizda faqat bittasini olib kelib, mana shu yerga qo'yishingiz kerak bo'lar ekan. Demak, men nima qildim? O'sha jadvaldagi jadvalda u so'z yo'q, men help so'zini olib kelib qo'ydim faqat. Jadvalda help so'zi yo'q, lekin jadvalda yo'q bo'lsa ham nima qilmoq so'rog'iga javob bo'luvchi fe'llarni olib kelib qo'yishingiz mumkin mana shu yerga. Okay. Keyin something dedim. Something dedim. Bu yerda o'z object bo'lish kerak. Object. Gapda endi object bo'ladi. Gapda object bo'ladi. Ya'ni to'ldiruvchi. Mana bu yerda you ni qo'ydim. Tushunarlimi? Xohlasangiz boshqa biror narsa qo'ysangiz ham bo'ladi. Something qilib qo'yganman. Object endi o'zbek ona tilidan keladigan bo'lsa, object bo'lib ketish kerak. To'ldiruvchi bo'lish kerak. Shunda you to'ldiruvchiga kirib ketib qoladi. Tushunarlimi? Endi something bu xohlagan biror bir narsa. Lekin ikkalasini ishlatsangiz ham bo'laveradi. Vaziyatga qarang, xullas, sizga kerakmi ishlating, kerak emasmi? Bo'ldi, shart emas. Okay. Bo'ldi, ko'rding? Hamma narsa mana misolchi object bo'lsa, objectga u ni qo'yding mana qarang. Demak, nima qilamiz? Formulamizdagi hamma narsani gapimizda ishlatamiz. Okay. Yana sizga savol berish mumkin. Enough money, Shahzod, buni qanday olib keldingiz? Bu xuddi tepada, mana bu enough money tepada nima dedik? Birinchi kadrda o'rgangan edik dedik, to'g'rimi? Xuddi o'sha narsa bo'ladi. Boshqa yangilik yo'q. Keyingisi 3-chi formula ham bitta e'tibor beraylik, bo'ldi. Mana enough for somebody some or something to do something debdi. Juda uzun formula, wow. Okay, bu juda o'z aslida oson, qarang nima bo'lyapti. Xo'p, enough so'zimizda mana ke, for so'zimizda mana bu yerda turibdi. Mana bu yerda endi xo'p, bunga atayni to'xtalamiz. Mana ikkita so'zga qarang. Enough mana strelka qilsam juda bo'yalib ketyapti-da, qarang, xo'p, mayli, bunday qilamiz. Mana enough so'zimiz ham mana bu yerda ekan. Mana for so'zimiz ham mana bu yerda ekan. Xo'p, somebody yoki something bu ikkalasidan faqat bittasi kelishi mumkin. Mana everybody so'zini tanlab oldim. Tushunarli, everybody degani har bir kishi degan, har bir kishi. Okay? Xo'p, mana shu what emas, man somebody deganimni bunday qilib oldim, mana aka. To so'zi qoldi, to ni mana bu yerga qo'yib oldim. Men chizib tayyorlayman, chizsam manda xunuk bo'lib ketyapti-da, xo'p, mayli, men chizaman, mayli, siz uchun qarang. Endi sit down ikkalasi birgalikda verb 1 bo'libdi. Mana bu do deganman-ku, do, mana bu yerda ham do qilib ketdim. Endi mana shu do nima degani? Bu formulada agar men do deb yozadigan bo'lsam, xo'p, mana shu do endi men qisqa qilib tushuntiraman, qarang. Mana shu do degani verb 1 degani. Verb 1 degani ya'ni jadvalda birinchi ustundagi so'zdan xohlaganingiz qo'yishingiz mumkin. Men sit so'zini jadvaldan olib keldim, mana shu yerga qo'yib oldim. Endi sit down ikkalasi birgalikda bitta tarjima beradi, o'tirmoq degani. Tushunarlimi? Okay. Keyin mana bu yerda something bu 52 yillik. Xohlang qo'ying, xohlang qo'ymang. Men aytdim, yo'q, menga shart emas, kerak emas, qo'ymayman dedim. Okay. Bu menga shart emas-da. Okay. Kerak emas. Bo'ldi, mana shu formulalarda vau, wow, bo'yalib ketdi doska, qarang. Mayli, siz arziysiz ilm o'rgatishga, shuning uchun men bo'yab chizib har bir har narsa qilib ko'rdim. Yaxshi. Sizga o'rgatish maqsadda albatta, men tushundingiz degan umiddaman. Okay. Bugun o'tib beradigan mavzuim mana shu enough, yetarli va yetarlicha degan mavzuimiz edi. Formulalar, gaplarni ko'rib chiqdik, qanday ishlatish kerakligini ko'rdik, to'g'rimi? O'ylaymanki, yoqdi, agar yoqqan bo'lsa, agar qoidalarni yozib olgan bo'lsangiz, agar yaxshi o'rganib olgan bo'lsangiz, men xursandman va maqsadimga yetdim. Siz bilan Shahzod Jumayev bo'ldi. Keyingi video darslarida ko'rishguncha, bye bye.